Alo. Ha, bo'ldimi? Ha, mana unga beraman telefonni. Alo. Alo, ha, telefonlaring ko'tarmaysizlar? Yaxshimisan? Zo'rmi? O'zlaring qanday? Yaxshi. Mazalaring yaxshimi? Telefonlaringga pul bor, nima ko'tarmaysizlar? Bizatkin Ravshan ko'p telefon qiladi, qo'may qoladi. Bu xotinni chaqir. Onasini siskash telefonni. Pul yo'q-da, og'zingni o'chir, og'zingni yig'ishtir. Chegara haromlar, shu bugun ertalabdan beri telefon qilaman, sallamay bir gaplashaman deb. Hayotda qilmayman onasini siskash telefonni ham, nisani ham. Pulim yo'q. Salla yesin pul. Og'zingni o'chir. Tir yig'mana qadar o'tgan yo'q. Ketdim-da. Tilingni ertalabdan telefon qilaman, uni ham endi haromlar bilan bir gaplashib bo'lmaydi. Og'zingni yig'ishtir. Nima gaplashib bo'lmaydi? Bitta ertalabdan beri telefon qilaman. Nima gaplasholmayman? Ha, men qaydan bilaman telefonni? Sen telefon qilganingni. Boryapti, bittan ko'tarmaysan telefonni, gudog borib ko'tarmaysanlar. O'zingni bosda spokойно gurun qil. Yo'q, bos, gaplashayman. Yo'q. Tushundingmi? Men Akram ertalabdan beri telefon qilaman. Uning endi bu haromlar bilan bir gaplashib bo'lmaydi. Diktofonni qo'shib qo'yman, boka, hamsiyalar eshitibdi san gapingni. Po'xo'y eshitib yo'q bo'lib ketmaymi? Onasini sizga mana jonimga tegib ketdi. Ertalabdan beri telefon qilaman bularga. Ichganmisan deyman. Qaydan ichaman? Aroq zavodga ishlayapmanmi, ichaman onasini sizga. Gaplashasanmi xotining bilan? Ha, de, gaplashayman haromlar bilan bir. Men kel. Men Men alo deng, tanima deydi. Sizlarni haromlar Men bo'lsa. Alo. Alo, ha, qandaysan? Yaxshimisiz? Yaxshimi? Nima telefonni ko'tarmaysanlar? Telefon ko'taramiz. Qilsangiz quloq ko'taramiz-da. Ey, telefoningga qara, ertalabdan beri onasini yemsin, telefon qilyapman. Ertalabdan beri telefon qilyapman. Uni ham sizga taniyapman. Qaymi, nervimga tegmayapti, harommi ekan, o'ldiraman bo'lgandan keyin. Gaplashmayman, yo'q. O'zingni bosa ol, kichik. Nima bu? Ertalabdan beri telefon qilaman, bitta ham olmaysan. O'chir ovozingni. Men buni gaplashay. Xotining arazlab ketdi, o'lsan jinni. Yo'q bo'lib ketmayman, meni chaqir o'zi, uyini kuydiraman, chaqir. Yengam, men. Puli ol. Chaqir deyapman men senga, tez-tez chaqir. Men telefonim puli yo'q, tez-tez chaqir. Alo. Ha, nima bo'lyapti senga? Ha, nima baqirasiz?